taraftarı Dastur'un bugün gün sonunda Dumay Kandikon Şakır'ın Serhatlı Oturuklar yani Aboli Cavcı Oturuklar'da yoldalarını potansiyonlarını anıklaş ve onlarca gerekli çoğuna tatbırlar bu içe bazı çoğunlarını kuruluş bu içe tarzıma tutup işgara olup borulmaktı. Ama şunday Oturuklar'da yani yol devirliler orkalik yoldalar maksus ötüş yürekler devirlenir. Ama ayrım yolcularımız, ayrı piyodalarımız mahsus bloklardan imaz. Belki yolunik serfatlı okuluklardan hareketlerine amalga aşırışmakta. Bu ise mamuru cevapgarlık olursa yolunikçilik tekiştiği maddeler yan muhakkak cevapgarlık bekleyin. İnsanlar qoida buzar bo'lib tug'ilishmaydi. Aksincha, qoida buzarlik qilib, yo'l transport hodisasini qurboniga aylanishi mumkin. Dar haqiqat, birgina xato inson boshiga juda og'ir va musibatli kulfatlarni soladi. Ayniqsa, yo'l harakati qoidalariga bepisandlik bilan qarash, uning belgilangan tartiblarga rioya etmaslik sababidan kelib chiqayotgan ko'ngilsizliklar yuqoridagi fikrimizning isboti bo'la oladi. Bugun yo'llarda sodir bo'layotgan avtotransport hodisalarining aksariyati piyodalar bilan yuzaga kelayotgani bu borada yanada targ'ibot ishlarini olib borish zarurligini talab etmoqda. Shuni inobatga olgan holda viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bilan hamkorlikda Andijon shahrining eski shahar hamda yangi bozor hududlarida profilaktik tadbirlar olib borildi. O'tkazilgan tadbir davomida ko'chalarimizning qatnov qismida duch kelgan joydan harakatlanayotgan qoidabuzar piyodalar aniqlandi va ularga nisbatan yo'l patrul inspektorlari tomonidan tushuntirish ishlari olib borildi. Andijon viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan noyabrning 1-kunidan 13-kunigacha Andijon viloyati hududi bo'yicha piyodalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida ish reja ishlab chiqildi. Ushbu ish rejaga asosan hozirgi kunda Andijon shahar hududida Bobursoy ko'chasida piyodalar bilan bog'liq buzarliklarni oldini olish maqsadida reyd tadbir o'tkazilyapti. Buni o'tkazishdan asosiy maqsadimiz shu piyodalar bilan bog'liq bo'lgan yo'l transport hodisalarini oldini olish. Kelgusida shunaqangi ko'ngilsiz hodisalarini uchramaslik maqsadida ushbu reyd tadbir o'tkazilyapti. Bu zonada shuni iltimos qilib qolardik. Piyodalarimiz yo'llarda harakatlangan paytda yo'lda qatnov qismi belgilangan joylaridan o'tishini hamda o'zlari hamda o'zgalarning hayotini xavf ostiga qo'ymasligini so'rab qolardik. Andijon viloyatida qayd etilgan 632 ta yo'l transport hodisasining 325-tasi, ya'ni 54% piyodalar bilan bog'liq baxtsiz hodisalarni tashkil etadi. Mazkur yo'l transport hodisalari oqibatida 53 nafar piyoda hayotdan bevaqt ko'z yumdi. 276 nafari turli darajadagi tan jarohati olib, kasalxonaga yotqizilgan. O'rinda eslatib o'tish darkor. Amaldagi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda piyodalar tomonidan yo'l harakati qoidalarini buzganligi uchun ma'muriy javobgarlik choralari ko'zda tutilgan. Ya'ni mazkur kodeksning 168-moddasi 1-qismiga binoan eng kam oylik ish haqining 3/1 qismi miqdorida jarima belgilangan. Odatda qoida buzgan piyodalar to'xtatilib, uning bu xatti-harakatlariga sababi so'ralganida ko'p hollarda shoshib turganligini vaj qilib ko'rsatadilar. Shu o'rinda o'yga tolasan kishi. Nahot ana shu shoshilayotgan ishlar o'zining sog'ligi va xavfsizligidan ustunroq bo'lsa, axir yo'llardagi qoidalarni bensimaslik va duch kelgan joydan o'tish yo'l transport hodisasini keltirib chiqarishi ehtimoldan xoli emas. Darhaqiqat, yo'llardagi dilxiraliklarni oldini olish uchun
haydovchilar bilan bir qatorda piyodalarning ham yo'l harakati qoidalariga qat'iy rioya etish madaniyatini oshirish muhim ahamiyat kasb etadi. Zero inson ongli ravishda qoida buzarliklarining salbiy oqibatlarini his etishi va yo'l qoidalariga qat'iy amal qilishi darkor. Axir bejizga aytilmagan yo'l qoidasi umr qoidasi. Avtoray dasturining bugungi sonida asosiy e'tibor piyodalar bilan bog'liq qoida buzarliklarini aniqlashga qaratildi va yakunda esa mana shunday qoida buzarlarga nisbatan qonun doirasida chora ko'rildi. Hurmatli fuqaro, siz ham yo'llarning harakat qismlarida harakatlanayotgan paytingizda, demak, yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qiling. Zero yo'l qoidasi umr foydasi.